Menda bulochkalarim hech ham o'xshamaydi deyishingizga endi hojat yo'q. Endi sizda har doim o'xshab chiqadigan eng original bulochka retsepti bor. Idishga iliq suv, sut, biroz qoshiqdan droji, un va shakar solib 20 daqiqaga oshirishga olib qo'yamiz va so'ngra esa opisaniyada yozib qoldirilgan barcha masalliqlarni solib, chalaroq qilib xamir qorib olamiz. Endi esa ekranga yaqinroq keling. Bulochkaning eng o'xshab chiqadigan siri esa mana bu yerda. Xamirni stol ustiga qo'yib, xom haroratida eritilgan saryog'ni surib, yaxshilab havo kirgizib, ishlov berib olamiz. So'ngra xamir yaxshilab oshib chiqishi uchun iliq joyga olib qo'yamiz. Oshib chiqqan xamirlarni 4 zuvalaga bo'lib, ularni yana 10 daqiqa tindirib, so'ngra esa birma-bir yoyib, ularni xuddi videodagidek shakl berib olamiz. Bulochka o'xshab chiqishining yana bir asosiy etapi bu bulochkalar tugagandan keyin yana 10 daqiqa dam oltirishdir. Dam olgan bulochkalarimizga jemlarni qo'yib, atrofiga tuxum va sut aralashmasini surib, shakar sepib, duxovkaga yuboramiz. Tayyor bo'lgan bulochkalarda shunday bir ajoyib ifor taraladiki, asta qo'yaverasiz. Ehtiyot bo'ling, semirib ketmang yana.